Qosimov jamoalarni boshlab tushayapti. Aral Nukus bugun sariq libosda o'ynaydi. Jamoa sardori Obid Jo'raboyev, Paxtakor Toshkent oq libosda harakat qiladi. Sardor Dostonbek Hamdamov, Dragon Cheran yo'q. Bog'ich Hamdamovga o'tyapti. O'zi Hamdamov liderga aylanib bormoqda Paxtakor safida. Endi Paxtakorning yozgi transfer oynasidagi faolligiga hali yana to'xtalam. 11-ligi bizga namoyish etildi va maydonda joylashuvga ham to'xtalib o'tamiz. Shamsiddinov, Jo'raboyev markaziy himoyachilar Aralda. Ahmadjonov, Sheripov qanot himoyachilari. Aliyev biroz oldiroqda tayanch zonasida. Ibragimov, Qonishbayev hujum ortida. Umurbekov, Abdulhaqov, Qutboyev hujum uchligi. 4-3-3 desak bo'ladi. Paxtakorda joylashuv 4-4-1-1. Demak, Payonov, Abdumajidov, Azmiddinov, Alijonov himoya to'rtligi, Ortiqboyev, Asqarov, Adhamzoda, Abdumannopov. Uchrashuv Toshkent vaqti bilan 20:30 da boshlanishi kerak va hakamning hushtagi chalindi. Mezbon sifatida Aral o'yinni boshlab berdi. 1-daqiqa hozirroq kuzatamiz. Shadematov. To'p yetkazilmoqda. Bosh bilan yo'llangan zarba xavfli edi. O'ynaydiganlar bor. Takroran ko'ramiz. Xolmatovdan pas, Azmiddinovdan zarba. Himoyachilar ulgurishmagan edi. Hozir darvozabon to'pga chiqib kelishdi. Xatoga yo'l qo'ydi. To'pga o'ynay olmadi, ulgurmadi. Mana to'p yetkazilyapti, o'yindan tashqari holat yo'q. Azmiddinov to'pni darvozabonga tashlab berishda biroz xatoga yo'l qo'ydi. Darvozabon to'pga emas, raqibga o'ynadi aslida. Aral muxlislari penalti so'rashmoqda. Biroz ishlashga bo'lgan harakat ham bor. Aral o'yinchisida. Mayli, keling, hakamlarga qoldim. Pavlichenko darvozabon, chap qanotga Poyonov. Poyonov ham tushib oldi. O'yin avvalda biroz sarosima ko'zga tashlandi-yu, lekin hozir yana xatoga yo'l qo'ymoqda. To'p maydonda qolayapti. Mana ko'ramiz. Mana Azmiddinov oxirgacha to'pni yopishga intildi-yu, buning uddasidan chiqa olmadi. Aytib o'tganimizdek, Yunus Ibragimov almashtirilmoqda 2-bo'lim avvalida. 5-tadan o'zgarish berilgan 90 daqiqa uchun 3 imkoniyatda jamoalarga. Aslida mana bu tavakkal to'pga tashlanish, aks holda ulgurmay qolsa raqibning oyog'iga ham tepib yuborishi mumkin. Hozir yaxshi vaziyat. Ortiqboyev Diyorbekning zarbasidan so'ng darvozabon Nasimov to'pni Umar Adhamzoda boshlab bergan ekan. Abdumannopov, Hamdamov, mana qarang, zo'r qoldirgan edi. Hamdamov foydalana olmadi Ortiqboyev. Qo'lliksiz. Paxtakor o'yinchilari raqibdan to'pni olib qo'yishdi. Yana Umar pas, zo'ra Hamdamov zarba. Dostonbek yaqin masofadan hozir gol ura olmayapti. O'yindan tashqari holat yo'q edi. Zo'r pas, ideal pas. Qabul qilyapti Hamdamov, ammo noaniq debdi. Ulgurmagan edi himoyachilar. Darvozabon ham chiqib kelishda biroz kech qoldi. Jamoa sardori Hamdamov oldinga o'tmoqda. Poyonov yaxshi pasni amalga oshirdi. Bu gel hujum davom etadi. Hamdamov qoldiryapti orqaga. Zarba! To'p ustundan qaytmoqda. Zarbani takroran ko'ramiz. Darvozabon reaksiya ko'rsata olmadi. Agar aniqroq borganida Xolmatov hisobni ochuvchi gol muallifi bo'lardi. Hamdamovda mana bunday pas, tovon bilan to'pni jamoadoshiga qoldirib ketdi. Qo'shimcha bo'limlarga o'tsa, 2 imkoniyat qolyapti Aralda. Yana 2 imkoniyat beriladi. Ekstra taymchi hozir Doniyor Abdumannopovdan solo yurish ko'rdik. Keyin zarba Nikita Shevchenko.
Otabek Boymurodov zaxira darvozabonlari. Mana e'tibor qarating, qanday kirib borish. Osiyo chempioni bo'lgan yigit, zo'r darvozabon. Hozir Doniyor Abdumannopov birga-bir vaziyat. Doniyor zarba, darvozabon qaytarmoqda. Darvozabon qutqarmoqda. O'yindan tashqari holat bormidi? Keyin ko'rilardi. Hozir ahamiyatsiz. Aral himoyachilari ortda qolib ketishdi. Umarat Hamzodadan pas. Ideal pas qaysidir ma'noda. Darvozabon chiqib kelib hududni yopmoqda. Osonmas. Tezlik olgan Paxtakorga qarshi mana bunday o'ynab berish. Doniyor Abdumannopov, Doniyor zarba! Yana bir urinish va uchrashuvda hisob ochilmoqda. Umarat Hamzoda 88-chi daqiqada Paxtakorni hisobda oldinga olib chiqmoqda. To'rga yo'llamoqda. Takroran ko'ramiz, o'yindan tashqari holat yo'q edi. Doniyor Abdumannopovda. Doniyor Umar Adhamzodada qanaqa ekan? Doniyor zarba yo'llayotgan nuqtani bitta ko'rish kerak. O'sha ofsayd chizig'idan. Menimcha himoyachi orqaroqda qolib ketgan. O'yinchi raqamdagi Jo'raboyev. Takroran ko'ramiz. Doniyor Abdumannopov qilib berdi aslida. Ya'ni barcha ishni. Darvozabon ham nima qilsa? Qiyin vaziyatda to'pni qaytardi. Hisob ushlab qoladi albatta. Maqsad shu. Toshkentliklarda Hojjakbar Alijonov, Hojjakbar Polat Xo'ja, pas, zarba, gol, 2-0. Usmonov. Jamoa ruhan ekstra taymlarga o'tgan edi. Lekin amalda Paxtakor so'nggi daqiqalarda katta-katta gol urib ketmoqda. Deyarli bitta chiziqda edi har ikkala futbolchi. Paxtakor jamoasi muxlislari allaqachon g'alabani, hisobni bayram qilib yuborishmoqda. O'yindan tashqari holat bor ekan. Gol inobatga olinmadi. 0-1. Zoda hozircha yagona gol muallifi. Mana bu holatda ofsayd qaytildi. Biroz oldinroqda joylashgan. Qo'yib yuborganida Diyor Xolmatov bor edi. O'yin yakuniga yetmoqda. O'zbekiston Kubogi. Nimchorak final. Aral Paxtakor. 0-1. Bugun Aral zo'r o'ynadi. Paxtakorni navbatdagi bosqichga yo'l olgani bilan tabriklagan holatda shu nuqtada reportajimizga yakun yasaymiz. Said Murod Soatov, Zuhriddin Qilichev, Sport telekanalining katta ijodiy guruhi xizmatingizda bo'ldi. Hozircha xayr. Salomat bo'ling do'stlar.